Eriga xiyonat qilayotgan bitta ayolni tog'da mashinani ichida ushlab olganda, endi odamlar o'zi qarindosh urug'lari videoga olib internetga qo'yyapti va biz ham o'sha joydan ko'ryapmiz. Mana shunaqangi bir past ayollarga gapim borda. Kim o'ziga oladigan bo'lsa, olib ketsin, teshib ketsin, tegib ketsin gaplarim. Eriga xiyonat qilayotgan ayollar, sizlarni agar kallalaring ishlasa, ras san o'sha erkakni yoqtirmaysanmi, eringni san yashaging kelmayaptimi, san boshqasiga ko'ngil beryapsanmi, ajrash, ajrash, xiyonat qilma, ajrash. Eng to'g'ri qaror bu. Ajrashganingdan keyin bilgan bo'qingni ye, lekin oilali bo'lib turib eringga xiyonat qilma. Bu erkak sanga nima uchun kerak, bilasanmi? Tekin nimada endi boquvchi boqib turadi sani, san tekin xo'rsan. Bu erkak tep borsa ko'tingga, keyin sani boshqasi boqmaydida. Ha, san просто qorning to'yishi uchun, chiroyli yashash uchun o'sha erkakni ushlab turibsan. Aslida u erkakni sevmaysan. Eng pastni pasti, pastkash xotinlar ana shunaqa bo'ladi, eriga xiyonat qilib mana shunaqa yuradi, pastkash unaqa xotinlar. Va xafa bo'lmanglar, man nima deydi, bunaqa ayollarni inson o'rnida ko'rmayman. Ajrashib boshqasi bilan nikoh o'qitib yoki boshqasiga tegishni imkoni bor ekan, nima uchun xiyonat qilishni tanlaydi? Nima uchun? U erkak tekingina mani boqsin deydi, sog'ib yotadi erini laqillatib, uchta to'rtta tug'ib oladida, ha bo'ldi, bolam uchun yashaydi deb turib, bilgan bo'qini yeb yuradi keyin xiyonat qilib. E, Ollohdan qo'rqinglar. O'sha erkakni ham ohi u Ollohga yetib borganda shunday xudodan topib qolganlaringni bilmay qolasizlar. Qiyin ish emasku, demokratik davlatda yashayapmiz. Ajrashib ketish shunchalik qiyinmi? Qiyinmi? Ochiqchasiga ayt eringga: "Man san bilan yashamoqchi emasman, man san bilan yasholmayapman", de.